Yuraklarga oshiq bo'lgan, jannatlarga voris bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin. Iymon to'lgan yuraklarga oshiq bo'lgan, jannatlarga voris bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin. Saudi ko'rasizku, bu yoqda odam mana shu yerga 5 daqiqa tortsa, yaxlab qoladi. Shu yaxlarni ko'rasizlar. Aziz jonin etib taqdim uchun Rahmon to'kib qonin. Bu jihodni qilgan qoyim jahon hayron shahidlardan. Haq so'zlagan hech qo'rqmasdan, tog'utlarga bo'ysunmasdan, hech yanmagan sadoqatdan jahon hayron sodiqlardan. Iymon to'lgan yuraklarga oshiq bo'lgan, jannatlarga voris bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin. Dushman kuchli, qilmas parvo, taslim bo'lmas yovg'a aslo, qulluq. Ya, qaranglar, men sizlarni pulimardalik qilmay, kimni pulimardalik qilay? Qilgan Rahmon g'ila jahon hayron shijoatdin. Hech xolimas zalolatni, qo'ldan bermas hidoyatni, faqat izlar saodatni jahon hayron mo'minlardin. Iymon to'lgan yuraklarga oshiq bo'lgan, jannatlarga voris bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin. Safar mushkul, manzil yiroq, oshar dovon, qaytmas biroq. Mayli ketsa bo'lib tuproq, jahon hayron himmatlardan. Yovg'a qarshi qurol elib, mol va jonin fido qilib, bu yo'lidin qolmas hirib jahon hayron mujohiddin. Iymon to'lgan yuraklarga oshiq bo'lgan, jannatlarga voris bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin. Iymon to'lgan yuraklarga oshiq bo'lgan, jannatlarga voris bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohid. Iymon to'lgan yuraklarga oshiq bo'lgan, jannatlarga Mana bu darai Almorda bizlar bir rafiqlar bilan bir tafriga kelgan edik. Mashalloh, Hafizulloh, Rustam aka. Uni qaranglar, nomusida yaxlarni qaranglar, yaxlarni qancha sog' bo'libdi. Mana suvi kelib shundoq yaxlab ekan aka. Mashalloh. Hafizullajon, sizni nazaringiz bu yoqqa nimadi? Haq so'zlagan hech qo'rqmasdan, tog'utlarga bo'ysunmasdan. Men o'zim albatta bir kilo chunki tilimdan qolmay, mana bu banda. Baxayr harakat qilinglar endi. Oliyjanoblar. Mahkam sog'mi? Yaxshi oladi. Yaxlarga bolalar qaniki? Ko'p sovuq ekanda. Ariqdan kelgan qismida shundaga yaxlab ko'p mahkam sog'ib o'tdi. Sizni ko'rganda yaxlandi. Yaxshi bo'libdi. Yo, sizlarni ko'rmayman. Mashalloh, yaxshi yaxlabdi. Meni qo'lim qarib yaxlabdi. Ulusvali Almor deydilar. Biroq mayli ketsa bo'lib tuproq, Hafizulloh bir zahmat kasali. Himmatlardan yovg'a qarshi qurol elib, mol va jonin fido qilib, bu yo'lidin qolmas yeri. Hayron mujohiddin iymon to'lg'an yuraklarga oshiq bo'lgan jannatlarga varis bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin iymon to'lg'an yuraklarga oshiq bo'lgan jannatlarga varis bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin iymon to'lg'an yuraklarga oshiq bo'lgan jannatlarga varis bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin iymon to'lg'an yuraklarga oshiq bo'lgan jannatlarga varis bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin aziz jonin etib taqdim uchun Rahmon to'kib qonim bu jihodni qilgan qoyim jahon hayron shahidlardan haq so'zlagan hech qo'rqmasdan tog'utlarga bo'ysunmasdan hech yanmagan sadoqatdan jahon hayron sodiqlardan iymon to'lg'an yuraklarga oshiq bo'lgan jannatlarga varis bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin dushman kuchli qilmas parvo taslim bo'lmas yovg'a aslo qulluq qilgan Rahmong'ina jahon hayron shijoatdin hech xolimas zalolatni qo'ldan bermas hidoyatni faqat 5 daqiqa to'xtasa, yaxlab qolamiz. Yurasiz. Joylarni qarang. Namuna, namuna. Jannatlarga varis bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin safar mushkul manzil. Menga qara. Menga qaytmas biroq mayli ketsa bo'lib tuproq jahon hayron himmatlardan. Ya, qaranglar. Mol va jonin fido qilib bu yo'lidin qilmas yirik jahon hayron mujohiddin. Ay, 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 qo'lingizga olmang. Yaqaysizmi? Tashakkur vazir. Jonginam, jonginam, jonginam. Iymon to'lg'an yuraklarga oshiq bo'lgan jannatlarga varis bo'lgan payg'ambarga jahon hayron mujohiddin.